Bismillahirrahmanirrahim. Birinchidan to'ylarimiz hammamizga qutlug' bo'lsin. O'ng'ay o'g'lim Shahnazar qizim, ay baxtli bo'lar, oltin toatli bo'lar, qo'shig'inlarına qo'shiq qaranglar, o'ynab o'singlar, o'g'li qizli bo'lar, rizqlaring butun bo'lsin, dasturxonlaring eniga bo'yiga o'ssin, to'lsin toshmasin, barakati ichida bo'lsin. Hammamiz inshaalloh nasib bo'lsa, to'ylardan boshimiz chiqmaygan yaxshi kunlarda bir-birimizning uyimizda qatnashmak nasib qilsin. Evlenmegen ıllarımız, köyge çıkmayan kızlarımızdan öz baxtlarını topib ketsin. Ular ham qo'sha karibkana o'ynab o'sib yursin. Hech vaqt bir-birimizga yomonlik kunlarga qatnashmay, hamisha yaxshilik kunlarga qatnashib yuraylik. Nasib bo'lsa bu davlatda, begona davlatda musofir yuribmiz. Musofirligimiz ham zafarli bo'lsin. Tergan rizqlarimizda mamlakatimizda borib huzurni ko'rmak hammamizga nasib qilsin. İnşallah nasib bo'lsa to'ylarimizda sog' salomat o'tsin. Rahmat to'ylarga xizmat qilgan Allohim. O zaman Türkiye'de bizim. Mübarek günler, mübarek. Çıkı bırakma. Hava, surat bırak şurasından şurada. Kim bu? Hadi. Gelsene. Ne sandınız ya? Yakınlara, yakınlara. Ya da anne. Aldık ama ortamı ne mısın? Sevgi bilan yurak yurib tursa-da bas, tursa-da bas, bir-biriga qilma yaras, yor ishqida har bir nafas. Sevgi bilan yurak urib tursa-da bas, tursa-da bas. Mayda-mayda yog'sa yomg'ir, ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir, siz xavotir olmang hech vaqt. Buni derlar sevgi muhabbat, sochlarga qo'ndirgan ham, yondirib goh kuydirgan ham, hammasiga ko'ndirgan ham, asli o'sha sevgi muhabbat. Kimgadir armon, bugun esa yangi kunlarga yetganga-yu yetkazganga aytamiz salom. Ko'ngil uxlab qolmasa bas, dil alamga to'lmasa bas, sevgi bilan yurak yurib tursa-da bas, tursa-da bas, bir-biriga Qo'lda ushlab qaytib. Qaradi. Samasa. Hammalarini telefonlarga qaraysan. Tamam. Başka? Mayda mayda yog'sa yomg'ir, ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir. Siz xavotir olmang hech vaqt, buni derlar sevgi muhabbat. Sochlarga oq qo'ndirgan ham, yondirib goh kuydirgan ham, hammasiga ko'ndirgan ham, asli o'sha sevgi muhabbat. Qoshlaring qaromadi, sochlaring dilga yaramadi, ko'zlaring olam maromadi, yo boshimga bir balomadi. Yor qoshlaring qaromadi, sochlaring dilga yaramadi, ko'zlaring olam maromadi, yo. Qildi tuyg'ularim senga havola. Ey yor, qoshlaring qaromadi, sochlaring dilga yaramadi, ko'zlaring olam baromadi, yo boshimga bir balomadi. Yor, qoshlaring qaromadi, sochlaring dilga yaramadi, ko'zlaring olam baromadi, yo boshimga bir balomadi. Nima deymiz, Gulan bilan Shahnazning ham bugun to'ylari yaqin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Nima degan hamsha eshitib, to'y deb qatnashib, qatnashib, mana shu deb o'ylanib yuraylik. Assalomu alaykum, uzoqdan bu yaqinga kelgan mehmonlar. Nasib zamon singil bilan kuyovning to'yi yaqin. To'ylardan yaxshigina o'tkazib, nasib qilsa Xudojon sog'-omon tarqatib, mehmonlardan sog'-omon kuzatib, nima deymiz, Igoga baxt tilaymiz-da. Uzoq yashasin, o'g'il qizi ko'p bo'lsin, elga kerakli odamlar bo'lib yetishsin nasib qilsa Xudojon. Rahmat so'z beramiz. Sog' bo'ling. Avvalambor assalomu alaykum. Ana bugun Onboy bilan Shahnozaning turmushidagi eng baxtli kun nikoh to'ylari, baxt to'ylarida hammamiz yig'ilishmoqda. Yoshlarimizga nima? Baxt, taxt, eng yaxshi orzularimizni tilab qo'yamiz. Bola chaqalari ko'p bo'lsin. Allohim nima niyatlari bo'lsa niyatlarga yetirsin. Baxtli bo'ling. Bo'ldimi? Sizleri juda yaxshi ko'raman. Baxtli, taxtli bo'lingizlar. Öptüm. Aynalıp giteyim. Canları sağ olsun, bahtlı olsun. Gönlündeki gibi şeyler yaşasın. Mutluluk, huzurluk. Hani dileklerine yetip yürüsün. Bahtlı ol Şahnoza Umbayçik. Çok seviyorum sizleri. Zamin üzre düşmüş bugün melekler, Allah rahmetinden to'lmuş falaklar, ijobatdir bugün barcha tilaklar. Bismillahga ko'taring bugün bilaklar deya. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin deb qolamiz. O'rnimizdan turgan holatda guldiroz qarsaklaringiz bilan kechamizning qiroli va qirolichasini yor-yorlar sadolari ostida keng davramizga chorlab qolamiz azizlar. Hurmatli mehmonlar, o'rnimizdan turib qarsaklar. Yigitlar, sizlar hammamiz. Yarashgan, kam ko'zliga Pardon. Buyurun. Masalar boş durmasın. Hammamiz masalarımıza dasturxonlar o'tasiz. Xush keldiniz, safolar getirdiniz, sharaf verdiniz. Bugun olam go'zal o'zgacha bir fayz. Muslimlar ko'ksida qalqiydi yurak. Sizni qutlamoqlik bizga erur farz. Azizlar, yaxshi kun, to'ylar muborak. Avvalo bilan assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, elatoshlar, yurtdoshlar, qarindoshlar. Ina bugun hammangiz bir intizorlik bilan qarash to'xtagan, intizorlik bilan kutib to'xtagan kunlarimizni birisi yetib keldi. Bugun ikki yoshlarimiz Onbay yigitim, Shahnoza qizim durmuşunda eng baxtli kunlar, yoddan chiqmaydigan nikoh to'ylar, baxt to'ylar, hammangizga qutlu muborak bo'lsin. Xush keldiniz. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Bugungi kechamizga o'zlarining yaxshi niyatlari bilan qadam ranjida qilgan baxtibor, baxtiyor insonlar xush kelibsizlar deymiz. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin deb qolamiz. Mana bugun oqshom To'kcharevlar hamda Valiyevlar oilasida katta to'yu, katta tantana. Ushbu to'yning sababkorlari bo'lgan davramizning to'riga yarashgan kuyovturamiz O'mbayjon va uning yonlariga yarashgan go'zallar go'zali kelinoyimiz Shahnozaxonlarning baxt va visol kechasi. Bir qarsak chaling mehmonlar. Yoshlar uchun, davramizda yoshlarimizni qarshilagan hammalar uchun muborak bo'lsin. Biz ham bu ikki yoshga uzoq umr, baxtu saodat, olam baxtiyu dunyo taxtini tilab qolamiz. Hech qachon lablaringizdan kulgiyu, chehrangizdan tabassum arimasin. Baxtli xonadonning baxtli otasiyu, Baxtli onasi bo'lish sizga nasib ro'z aylasin. Oila saltanat sarhadlariga qo'ygan qadamlaringiz qutlug' kelsin deb qolamiz. Sevib sevilib yashang, sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Endi mehmonlar, o'z arangizdagi gurrungni qo'yib, bir minut beriga quloq ossangiz, hammangizdan bitta xohishimiz bor. O'nbay yigitim Shahnoza qizim bu günlerini hammalar ham qancha orzu etdi. Ammo bular doğulandan beri shu gunacha belki qancha niyatlar bilan orzu etib, yetib bilenler bor, yetib bilmaganlar bor. O'zi hammamiz ham Allohning bandasi biza. Kimim qachon kelib, qachon ketishini faqat Alloh biladi. Ammo shunaqan kunda aramızdan il gidenleri, bu dünyadan ötenleri yatlamasak bo'lmaydi. Bo'lsa ham O'nbay yigitim atası Cangıl yengemizin adını yatlab, bir minut yerimizden turib, şu insanlar için dımışlar etsek. Damat Bey'in rahmetli annesi için dakika saygısına herkesi davet ediyoruz. Kiyonu anası için bir minut yerimizden durup dımışlar edemiz. Katta rahmat. O'tanlarga tayyor yaxshi joyi jannatdan bo'lsin. Ko'rib bilmagan yoshini, ko'rib bilmagan baxtini farzandlari, do'g'onlari, qarindoshlari ko'rsin. Mehmonlar, bugun to'y, endi bugun o'ynamalı, gülmeli, şadlanmalı. Bizlarda shunday bir dastur bor. To'yun boshida yoshullardan bittasi kelib hukman bismillah aytmalı. Yoshullarning bismillahsi bilan to'y boshlanadi. Ben davramiza kelin kuyovimizning to'yina bismillah deb bermak uchun kuyovni bolasi aha, Ziyadulloh ağamızı ben hurmat bilan to'y davraga chaqirsam, hurmatimiz buyuk bir qarsak chalib qo'llasangiz mehmonlar, bir bismillah deb bersa to'yimizni boshlasak. Rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Aziz mehmonlar, aka ukalar, opa singillar, mana bu akşam To'xcharovlar oilasida katta to'y tantana. Buning sababkori mana O'nbay bo'lam Shahnoza kelin. Sizlarning umrdan uzoq bo'lsin. Canlar sog' bo'lsin. Nasib qilsa, Alloh taolo hammamizga to'ylardan nasib qilsin. Og'ayin qarindoshlar to'ydan yaxshi o'tkazaylik. Mana yeb ichingizlar. To'yda o'ynab, kulib, to'yda yaxshi o'tkazinglar. E'lon qilaman. Sizlarga rahmat deyman. Ishlaringizda ustunlik tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ziyoratlarga tilaklaringiz qutlug' bo'lsin deb qolamiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Allohim sizlarni uzoq umringiz, baxtiniz bilan, shirin farzandlarimiz bilan, bir-biringizga bo'lgan qattiq sevgingiz bilan va baxtli durmuşumuz bilan xusham bo'lsin. Baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin-kuyov o'tiraverasiz endi. Endi tomodalar gaplaganda oyoqda turmoqqa kerak yo'q. Mehmonlar, to'yimiz boshlandi. Dasturxondan azamatlar bilan yer uchun kayf-safo to'y tomosha dam olib, o'ynab kulib, dans edib, bugun davramizda mehmonlarimizni ayrım sozi bilan, qo'shiqlari bilan qizdiracak, mehmonlarni o'ynatacak, kuldiracak, shodlantiracak. İstanbul'da Türkmen, O'zbek, Qozaq, Qirg'iz bo'lsa hammasi taniydi. Yaxshi ularni xizmatda yurgan. Türkmen estradasining yorqin yulduzi Mansur Saparov. Yanında usta sanatları yigitlar bilan. Baxt kechasi deydilar buni, ah kechasi deydilar buni. Bu oqshomda jo'shar tuyg'ular, qo'shar tuyg'ular. Bismillahirrohmanirrohim. Mehmonlar, bak qarshilar bilan, san'atkorlar bilan omadimizni boshlaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Mansur bey. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyov baxtli bo'linglar, qo'shqalar qo'sha qilsin. Nasib bo'lsa kelasi to'yga shularning farzand bo'ladi, shunday bo'lasiz. Marhamat, qo'shiqlardan davom etamiz. Yıkılmakta kalem. Bugün seni juda sog'indim. Hasratimga yig'lab yiroq, osmondagi yulduzlar guvoh. Sog'inchim bo'lsa da bugun seni juda sog'indim. Sog'indim, sog'indim, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Bari bari kimning dilbari, yori bormi, zori bormi, ko'nglida belgi. Olsun. Rahmat. Mehmonlar. Go'zal qiz. Hayotning ziynati sevib sevilish. Insonga atodan azaliy meros. Bu dunyoda hech kim o'tmasin yolg'iz. Tanholik hamisha yaratganga xos. Kimga nasib etsa gar solih ayol, Tangridan yaxshilik etgani uchun so'z. Bu dunyo o'tkinchi, bir g'alva mozor, har kim jufti bilan bir o'ziga ko'z. Mana shu davramizdan kelin-kuyovlarni tabriklash uchun so'z navbati kelinoyimizning dugonasi Muhayyo xonimga beramiz. Keling. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas agar vayronadir koshona ham deya. Keling Muhayyo xon. Assalomu alaykum. Muhabbat chamanida ochilibdi bir juft gul. Shu chamanni yashnatsin chambarchas ikki ko'ngil, bo'lmasa ham mayliga ostonasi tillodan, uni o'ssin ikki yosh faqat olqish duodan. Kuyovimiz o'nbayga kuyov taxti muborak. Singlim Shahnozaxonga kelin baxti muborak. Baxt degan koshonaga qadamim qutlug' etsin. Koshonada muhabbat abadiy ustun bo'lsin. Assalomu alaykum azizlar, mana shu ajoyib koshonaga bugun tashrif buyuribmiz va buning sababchisi singlim Shahnozaxon. Shahnozaxon bilan juda ham yaxshi kunlarimiz bo'ldi. Bir dasturxonda o'tirib yaxshi kunlarni kechirib birga ishladik. Shahnozani juda ham hurmat qilaman, mehnatkash qiz. Mana shuncha yildan beri mehnat qilib to'y qilamiz deb O'nbay bilan juda qattiq mehnat qildilar. Ilohim shu mehnatlaringni rohatini ko'ringlar. Ahsan ham juda ham aqlli, iboli, o'qimishli qiz bo'lib buyursin. Sizlarga juda ichimdagi barcha ezgu niyatlarimni tilab qolaman. Baxtli bo'linglar. Mana shu arzimas sovg'ani qabul qilib yaxshi kunlarda ishlab e'tiborlaring uchun rahmat. Dugonasi uchun bir qarsak chaling mehmonlar. Yonma borib qadarkalarimiz topshirasiz, to'ylarda qaytsin, to'ylarda to'lsin. Allohim nasib etsin. Hammamizga muborak bo'lsin. Farzandlarim to'ylari muborak bo'lsin deb O'nbay yigitim Shahnoza qizim to'yida bugun ikki taraf qudalarimizdan bitta onasi, ya'ni Xursand yengamiz bor to'y davramizda. Xursand yenga. Mana bir minut davramiz ekan, bir minut. Siz. Demoqchi bo'ladim, juft diktorlar bo'lib, qancha san'atkorlar bo'lib keldik, buncha mehmonlar yaxshi niyat bilan keldi. Agar million desak yaxshi gapirsak ham bir og'iz onajonisining yaxshi niyati baribir boshqacha, bir og'iz duomiz boshqacha. Uning uchun ikki taraf qudalarim ichidan faqat siz bor oramizda. Iloyim nevara chevara to'ylarına buyursun, farzandlarimizning to'ylari muborak bo'lsin. Yo'l o'g'limizdan ziyodi bo'lsin. Qudalarimiz bilan kulishib, aralashib kelishib qudalar bo'ling. Bir yaxshi niyatlar onajonisining o'zidan eshitiladigan niyatlar bilan. Mehmonlar, kim gaplaganda quloq osmasangiz ham shu inson gaplaganda hammamiz tomosha edik. Chunki shu insonning bori bilan shu kun to'y bo'ldi. Shular bo'lmagan bo'lsa bugun to'y bo'lmasdi. Kelin kuyov ham bo'lmasdi. Bizlar ham kelmasdik to'yga. Muborak bo'lsin, hurmat bilan. Bolalarim inshaalloh baxtli bo'ladi. Qo'shnilarim qo'shilgan, doim shu yerga qatnashgan qarindoshlarim to'ylarimizda qatnashib, Allohjonim hech vaqt yomonlik gunohkorlar ko'rmasin. Oyoqlarini tog' hammalarimizdan. Inshaalloh nasib qilsa sizlarga ham shunday yaxshi kunlarda qatnashmak hammamizga nasib qilsin. Musofir yo'lda yurayotganman. Do'stlarimizni terib olib, inshaalloh nasib o'z vatanimizda obro'simizda ko'tarilib turmak hammamizga nasib etsin. To'ylardan boshini tushirmadim, doim to'ylarda yuraylik. Ukajonlarim sizlar doim to'ylarda xizmat qilinglar. Anacanızı uchun bir qarsak chalinglar mehmonlar. Anacanızı gitmeyin durasiz. Hali bu kamerachilarimizning syomkadan diski Turkmanistonga boradi. U yoqda Shomurod akam bor. Shomurod aka, to'yga o'tirgan bo'lsangiz, yana bir gazak to'ylar muborak bo'lsin. O'zingiz bo'lmasangiz ham shuncha mehmonlar kelib to'yingizda xursand bo'lib, shodlanib, shodliklaringizga shodlik qo'shib o'tiradi. Rustam aka, ko'zingiz oydin. Gelin mübarek olsun. Kızınızdan ziyatı olsun. Türkmenistan'daki qarindoshlar, qudalar Türkiye'den durup Türkmenistan'a hemmimizin adımızdan bir qarsak chalib salom yollaymiz. Hammalar qo'llasın. Qarsaklar bilan. Elimiz birimizdan ko'rmasin. Egajonim bilan katta rahmat. Endi opajon. Agarda davlating imkoning bo'lsa, tulporing chopolgan maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangning duosini olgin, eng avval onangning duosini olgin deya navbatni san'atkorlarimizga beramiz azizlar. Mana shu davramizda Best Royal bugun salon tomonidan tortlarimiz bor ekan, marhamat. Roza Botik singlimiz tomonidan shirin shakar tortlarimiz davramiz markazga keltirilmoqda. İnson sevgisi sarob bo'lmasin, ormon o'tida kuyib yonmasin, qalb otsin ozor chekmasin, kuyinavo hamisha baxtdan yaralsin deya Roza singlimiz marhamat. Buyurun. Shunday bir taklif bor, O'nbay Shahnoza. Ya'ni mehmonlarning hammasi yerida vaqti, mehmonlar dağılmazdan to'y hali yorti bo'ldi, ammo sizlarning yeni ailenize, yeni bastığınız kadamınız tatlı olsun, şirin olsun degan niyetler bilen şöyle Roza apamız Eser Royal adından pasta tatlı tayarlanan şunu kesip halı toy kurtarmaydı. Yeni toyumuz devam ededi. Fakat mehmonlar bu торжественный fırsatları görsün degan niyet bilen kelin kuyovimizni to'y davramizni taklif etamiz. Ondan Shahnoza hurmat bilan to'y davramizga keling. Pastamız hazır değil mi? Hazır mı? O zaman pastamız geldiğinde arkadaşlar herkesten rica ederiz. Mehmonlar, yiğitler, kızlar bu şovkunun yağdığında svistok çalıp, karsek çalıp, sanatkarlarımızdan bir yaxşı müzikeler çalıp hemmemiz tayarlık görüp, tayar hazır mı? Geliyor mu? Yaşlarımız toy devremize gelsin, yakınına gelsin, mehmonlar hemmeler tomaşa etsin devremizde. Şirin şirin farzandlarım olsun. Kadamlarınız, yeni aileniz tatlı olsun, şirin olsun degan niyetler bilen. Her bir günümüz şimdi tatlı olsun degan niyetler bilen. Sevişler ko'ngilning quvonchasi qutlu bo'lsin. Birdan bir tilagim baxtli bo'linglar. Shirin hayotning davrimiz bilan baxtimiz aytganidek, sevgidan farzand bo'linglar. Şampanskileri alır dışarı. Toparı çiriştirin. Hemen yaxshi niyatlar bilan. Roza! Roza! Yaşlarımız şampanski. Baxtli olsun. Yeter çiriştirip yaşlarımız. Hemen yaxshi niyatlar uchun. Hammaga nasib etsin. Rahmat. Aile fotoğrafı. Aile fotoğrafı. Yakınlaşabilirsiniz. Endi buyurun. Senin hazırlığımızda 2 vals olmalı. Bittasi kelin uchun, bittasi hammalar uchun. 1, 2, 3. 2 valsdan so'ng to'ylarimizda bitta xohish bor. Ommaviy armiyaslari qulluqdoshlarning adından şurada meydan baxşı var. 2 valsdan so'ng meydan baxşı armiyaslari adından pozdravительный podarka aydınları var. Onun izinden hep kabul edemiz. Hammalari so'ng to'y davriga o'yin tarzlarida gülamiz. Hazır davramizda vals. Kelingi uchun bir tanesi. Rahmat. туркменской эстрады. Merdan baxshini подарка ni olgandilar. Aydınları bilan, подарка aydınları bilan to'yimizni davom ettirdilar. Hammalaridan sağ ol! Shahnaz. Yigitlarimiz mana shu. Endi shunday xohish bo'ldi. Evlenmedik qizlar. Gelinim qo'lida yaxshi niyatlar bilan atalgan bir dasta gul bor. Gulning hikoyasini bilmadi, gelinga yaqinroq keling. Sonra şurada durun. Şurada Esenören Düğün Salonu'nda çalışan Yalçın Bey, Gazi abimizin, yani bugün arkadaşlar doğum günü, kendi doğum gününü bırakıp bizim günümüzde, bu özel günümüzde yardım ediyor. Bir alkışlayalım, doğum günü kutlayalım. Yalçın abi, siz değil mi? Ay Yalçın Bey, doğum günü kutlu olsun. Alkışlar senin için. Sen ne düşünüyorsun? Yani kendi doğum gününü bırakıp bizim özel günümüzde bize yardım etmek için gelmiş adamsın. Yani tebrik ederiz. Kutlu olsun doğum günü. Yani nice nice mutlu yıllar Allah'ım nasip etsin. Bahorning gulidan sizga guldasta, chin yurak so'zlarim sizga payvasta. Bir asr yashangu, yana bir chorak nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Sog'inchlardan yasay sizga guldasta. Guldasta qilib qalbim payvasta, olislardan turib deyman men asta. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Uylanmagan yigitlar, qizlar, kelin kuyovimiz orqasiga o'tingizlar, marhamat. 1, 2, 3. Evlenmedik yigitler, giyova yaqinroq keling, giyova, giyov galstukimiz adı, babuchkamiz adı, indiki to'y kiminki? Tayyormi? Shot bilan. Раз, два, три. Раз, Kardeşim senin düğününde inşallah. Allah'ım nasip etsin. Yigitlar katta rahmat. Ziyatdin. Ziyodulla akamiz davramizda bor bo'lsalar, keling, keltiramiz. Ziyodulla akamiz. Duo qiling, duo qiling. Har yaxshining baxti kulsin. Eshigida yaqinlari yo'q, har yaxshining baxti kulsin. Chopgan maydonida qora bulut bo'lmasin hech osmonda. Hech kim yo'lini solmasin, shiddatini solmasin. Ka'bada topish bo'lsin. Ka'bada toleyda yongan chiroq to'liq kelsin. Yangi hayot ostonasi qutlug' bo'lsin deb marhamat Ziyodulla. Can sağlık dileriz. Nasip olsa Endi bir duo qilaylik. Nasip bo'lsa shu eshik Şo'sha kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ya Rabbim. Şu ikili can sağlık ver. Nasip bo'lsa nima niyat qilsa niyatlarga yetib chiqish. Amin. Amin. Ko'rganlarni yaxshi qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, Ziyodulla aka, tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamizda. Mana shu orqangizda hamisha to'y deb kelaylik. To'xtariyevlar hamda Valiyevlar oilasiga kelsak, topganlari to'ylarga kelsin. Alloh fayzi uylaringizga nur, qalbingizga huzur, bor. Keling yo'limizga yo'lni ochib beramiz. Yoshlar sizlarga oq yo'l, bir yaxshi muzika bilan. Sizlarga ruxsat. To'yxonayu to'ylaringiz muborak. Yarashibdi bo'ylaringiz muborak. To'yxonayu to'ylaringiz muborak. Yarashibdi bo'ylaringiz muborak. Roza bekle, Roza. Koş, koş, koş. Çabuk. Hoş geldin. Roza geldin. Gel. Ya kadar koş. 1, 2, 3. Tabassum. Kırk lira sen ne de olur. Tabassum qani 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 qani. Ne kadar? Tamam. Tamam. Qarang, Jizar, shu sirni tutib turaman chaqiraman. 5 ta görüntülü gaplashamiz endi. Margat qilaymi? Margat qilsam? Mayli. Qaytadan prova qilamiz. Haydi. Ey, aka, gaplab bilmayman men unday zotlarda. Qayta? Unday zotlarda yo'q ya. Uyaltirmang deyman. Mollayev qaytdimi? Yo'q, bilmayman. Shuni aytyapman da. Keyin yasab. Keyin. Keyin mana buyoqqa tushib. Rahmat so'z bilan. Yoshlarga yaxshi niyatingiz aytgan. Qilsam o'chirib tur. Nima deymiz? Birinchi qilsam, birinchi prova qo'llayapman, nima deyman? Yoshlar baxtli bo'lsin. Aha. Tushunmaydi.